audio nuqta uz internet do'koni taqdim etadi omon muxtor hikoyalar fotima qalandarova o'qidi ahmad akaning qizlari avvaldan aytishim kerak bunday voqea bizda ko'p uchraydi shu vajdan kimdir o'qiganman kimdir eshitganman deyishi mumkin ammo undaylarga e'tibor bermagan ma'qul qisqasi ahmad aka bir paytlar yigitmisan yigit edi o'shanda u ahmad aka ham emas faqat ahmad edi to'g'rirog'i ahmad polvon kimdir to'y qiladimi marosimmi darhol ahmad polvonni surishtirardi gap shundaki ikki chaqirim naridan doshqozonni ko'tarib keladigan baquvvatroq odamga haloyiqning ko'zi uchib turadi ish faqat qozonda bo'lsa mayli edi to'y marosim deganining o'ziga yarasha dahmazalari bor birovlar ko'ngliga olmasin ku lekin masalan bizning hozirgi baxtli zamonamizda o'tin yorishga na kuchi na o'quvi bo'lgan yigitlarimiz ancha muncha topiladi demak kimni hamma izlashga tushadi ahmad polvonni buning ustiga ahmad polvonning xizmatida minnat yo'q uning to'g'ri halol odam ekanligini aytmaysizmi birgina misol qaysidir bir to'yda qiltiriqqina kuyov tiqmachoqday kelinni aravadan ko'tarib tushishga qiynalib qoladi ahmad polvon avval biroz qarab turadi keyin sabri chidamaydi borib kelinni dast ko'targancha ichkariga kiritib qo'yadi lekin hech narsa bo'lmagandek to'yxonada yana yumushini davom ettiravergani bois biron bir kishi bu voqeani ko'ngliga malol olmaydi e, gapni sal cho'zib yubordim shekilli qisqasi ahmad aka bir paytlar shunaqa yigit edi u xizmatdan tashqari to'ylar bayramlarda kurashga ham tushardi yelkasi hech qachon yer ko'rmagan edi biroq o'zini kamtar tutar uning hamma ishida hali aytganimizdek to'g'rilik halollik aks etardi qilmishi ezgulikdan iborat edi kimningdir loyga botgan mashinasini yelkasi bilan turtib jildirib yuboradimi e yo'lda yotgan katta bir toshni chetga surib tashlaydimiey mening gapimdan bu polvon butun umri ko'cha ko'yda o'tadigan qiladigan ishining tayini yo'q bekorchi bir to'ng'iz bo'lgandirda deb de o'ylamang ahmad aka o'smirligidan paxta zavodida ishlagan hozir ham mayli chalg'imang bir boshdan ahmad aka o'sha polvon paytida tanilib yurgan yigitlik paytida qorachadan kelgan ko'rimsizgina bir qiz uning uyi oldidan har kuni ikki marta ertalab hamda kechqurun o'tib turadigan bo'lib qoldi u qizni beixtiyor kuzata boshladi oyoq olishi yomon emas yurish turishi o'zini tutishi binoyi ahmad polvon so'rab surishtirib aniqladi ismi zuhra tikuvchilik fabrikasida ishlar ekan bir kuni dabdurustdan qizning yo'lini to'sdi uzr siz bilan ikki og'iz gaplashmoqchi edim dedi u uzoqdan kelsam sizni anchadan buyon ko'z ostimga olganman e, yaqindan keladigan bo'lsam sizga uylanmoqchiman siz bilmadim qizarib nafasini ichga yutganidan zo'rg'a pichirladi zuhra so'ng ovozi titrab ketdi men chiroyli bo'lmasam menga yoqdingiz demak chiroyli ekansizda dedi ahmad polvon qolaversa men sizning husningizga non botirib yermidim husn to'yda kerak aql kunda xo'sh nima qildik uydakilar bir og'iz so'z aytdi zuhra va yugurganicha ketib qoldi ahmad polvon ertasi kuni sovchi yubordi keyin ayrimlardek uzoq o'ylanib ezmalanib yurmay hash pash deguncha zuhraga uylandi qo'ydi baxtli hayot kechira boshlashdi ularning butun umri lag'zama lag'za baxtga to'lg'in o'zlari orzu qilganlaridan ham ikki hissa ko'proq baxtiyor bo'lishlari hech gap emas edi ammo ammo xonadon hayotida kulfat noxushlik deyishga til bormaydiku qiziq bir hol ro'y bera boshladi zuhra besh yil ichida ahmad polvonga uchta qiz tug'ib berdi birinchi galdan o'g'il kutgan ahmad polvon ortiq tishni tishga bosib tura olmasligini his etdi uylangandan keyin sensirashga o'tgan edi xotiniga u bunday ba'mani gap qildi har bir ishning evi bor endi qizni to'xtat xotin bir uyga uchta qiz yetib ortadi yana ko'paytiraversang xafalashib qolamiz ahmad polvon ana shunday jiddiy ogohlantirganiga qaramay keyingi besh yilda zuhra yana uchta qiz tug'di har qizi tug'ilganida ahmad polvonning qancha umidi barbod bo'lganiniyu qanchalar iztirobga tushganini o'zingiz anglayverasiz u xotinini tug'ishiga yaqin qolganda har gal tiz cho'kkancha yolvorardi shu safar o'g'il tug'sang senga jonimni beraman xotinjon tug'ruqxonadan qo'lida ko'tarib kelmagan nomard unaqa qilaversang oxiri yomon bo'ladi zuhra eri oldida aybdor kishidek sekin yutinib qo'yardi xo'p albatta qaraylikchi deb beozor pichirlardi lekin negadir yana qiz tug'ilaverardi ahmad polvon xotinini ko'rsatmagan do'xtir professor qolmadi biroq do'xtirlar ahvolni bilibmi bilmaymi parvo qilmang keyin hammasi yaxshi bo'ladi deb iljayishardi keyin esa oltinchi qiz tug'ilgach ahmad polvonning sabr kosasi to'ldi uning o'ziga o'xshagan ancha muncha yor birodarlari bor edi bular unga kelgusida o'rnini bosadigan azamat bir o'g'il kerakligini yaxshi bilishardi og'aynilar to'planib turadigan davralarda har xil gap chiqa boshladi sen buncha ezilaverma deb hazillashdi bir kuni fozil degan do'sti ahmad polvonga men senga aytsam aslida qiz boladan yaxshisi yo'q uyda dastyor hayotning guli ey umring uzoq bo'lsinu ammo masalan o'lganingdayam qiz boladan obro' ko'proq keladi qizlaring hovlida bunday voy otam voy otam deb bir ovoz solishsa butun buxoro eshitib titrab ketadi halim degan do'sti esa ochiq gap qildi ey eski zamonlarda qiz tug'avergan xotinni eri haydagan paytlar ham bo'lgan men eshitganman sen xotiningni haydamaysan albatta lekin boshqa biron yo'lni qidirsa to'g'risini aytaveradigan bo'lsak ahmad polvon sabr kosasi to'lgan kunlarda bir gal xotinidan ajralish xayoliga ham bordi u ro'yi rost buni amalga oshirish payiga tushgani yo'q ammo mabodo o'g'il tug'sa uylanaman deb boshqa xonim bilan ulfatlashishga harakat qilgan payti bo'ldi shahar markazidagi kutubxonaga bosh aylanib kirgan edi qarasa chiroyli bir juvon o'tiribdi undan bundan gaplashishdi eri o'lgan beva ekan ersiz qolganidan buyon farzand ko'rmaganidan dog'da yurgan ekan ahmad polvon o'sha kuni uni kinoga olib bordi keyin yana bir uchrashishdi ahmad polvon bu gal juvonni uyigacha kuzatdi uyga kiraversa ham bo'lardi juvonning suyuq oyoqligidan emas yo'q munosabatning o'zi shunga borib qolgan edi ammo ahmad polvon bu yo'ldan qaytdi bunga jo'n narsa sabab bo'ldi ko'cha mo'yulishida gurunglashib turganlarida u juvonning shamollagandek sal bo'g'iq tovushda gapirishi o'ziga yoqmasligini his etdi bundan ham battari kitob o'qiganmi eshitganmi ustingizga taxta qo'yib mashina yuritsa ko'tara olasizmi qabilidagi bachkana savollari qandaydir g'ashiga tegdi shundan so'ng kutubxonadan ikki chaqirim naridan o'tadigan bo'ldi ahmad polvon qanchalik iztirob chekib asabiylashmasin xotinini yaxshi ko'rar xotini ham o'zini yaxshi ko'rishini bilar edi ayrim tunlar ikkovlari ham uyqulari qochib uzoq uzoq gaplashishardi men yo'lingdan chiqqanimda qo'rqqanmiding xotin deb so'rardi ahmad polvon birinchi yuzlashgan paytlarini eslab yo'q men sizni tanirdim deb pichirlardi zuhra orqamdan yurganingizda uyalganimdan qoqilib yiqilib ketmay deb qo'rqardim undan tashqari siz menga hech qachon uylanmaysiz deb qo'rqib yurardim gaplashgan kuningiz shu rostmikan deb kechasi kiprik qoqqanim yo'q sen meni oldin ham ko'rgan ekansan da ha? ikki uch ko'rganman to'ydami birovlarning uyida u ochiq ko'ngillik bilan qo'shib qo'yardi sizni yoqtirgan qizlar ko'p edi men hayron qolganman ahmad polvon hammadan ham zuhraning oqilaligi ziyrakligini qadrlardi bir kuni ularning uyida g'alati voqea ro'y bergan edi ahmad polvon to'rt beshta og'aynilarini uyga chaqirib dasturxon yozgandi taomdan keyin u choy ko'tarib kirgan zuhraga yuzlanib oldin tarvuzni olib kel tomda tarvuz bor degan edi de. hovli burchagida tomga tirkab qo'yilgan xonaki odmigina narvon bo'lib derazadan ko'rinib turardi ha albatta hozir dedi sekin zuhra u narvondan tomga ko'tarilib qo'lida kattakon tarvuz bilan sal qiynalibroq tushdi ammo ahmad polvon tarvuzni dumalatib ko'rdida xotiniga burishib qaradi boshqasini keltir hozir pichirladi zuhra u tarvuz bilan tomga tirmashib chiqib tirmashib qaytib tushgandek bo'ldi ahmad polvon tarvuzni kaftlari bilan siqib eshitib ko'rdi bu tarvuzing ham menga yoqmadi xotin yaxshiroq qara ho'p bo'ladi dedi zuhra va yana narvon tomonga ke qarab ketdi e ana bu boshqa gap dedi ahmad polvon xotini bu gal tarvuz ko'tarib kelgach zuhra xonadan chiqib ketgandan so'ng voqeani kuzatib turgan davradagi yigitlar ahmad polvonga ke o'ychan tikilishdi lekin xotindan yolchigansanda jo'ra dedi eski og'aynilaridan halim unga bizning xotinlar bir martadan keyin yoqmasa o'zingiz olib keling deydi uch marta tomga chiqartirsang ham miqyetmadikey bunday qoshini chimirib qovog'ini ham solmaydi afti angori birday ahmad polvon boshqalarning ham hayratomuz gaplarini jim eshitib bexosdan tizzasiga shapatilab urgancha rohatlanib kuldi sirni ochaversakmikin yo'qmi dedi so'ng qanaqa sir deb hayron bo'lishdi yigitlar senlarning aytganlaring hammasi to'g'ri xotin gap qaytarishga o'rganmagan hurmat odobni saqlaydi dedi ahmad polvon lekin hozir bu yerda undan ham muhimroq bir narsa bor sezmadinglar hamma balo shundaki tomda tarvuzning o'zi bitta edi zuhra erim do'stlari orasida hijolat chekib o'sal bo'lmasin deb birgina tarvuzni tomga ko'tarib chiqib ko'tarib tushavergandi ahmad polvon anoyi emas tushunardi bizning bugungi hayotimizda mehru oqibat ko'pirib toshib ba'zan achib aynib yotganiga qaramay bunaqa xotinni qayerdan topasan bir omad kelgandan keyin yuz burish nonko'rlikka o'xshaydi u har gal qiz tug'ilganiga ming da qizchalarini ham o'zicha yaxshi ko'rardi ishdan qaytganida ular baravar yelkalariga tirmashganida butun charchog'i tarqab ketardi qizchalari bir biridan chiroyli ahmad polvonning nazarida ularning har biri bir olam bir sevinch edi xuddi guldek toptab tashlab ketishi mumkinligini shunchaki tasavvur qilsa bas jigari ezilib ko'zlarida beixtiyor yosh g'iltillab qolardi ammo ahmad polvonga bittagina o'g'il kerak edi bu istak vujud vujudidan joy olgandi zuhra esa keyingi to'rt yilda yana ikkita qiz tug'di oxirgi qiz tug'ilganida ahmad polvon xotini bu ishlarga aybdor emasligini bilsa hamki unga ey sen o'zi qiz uchun yaralgan ekansan xotin a meni xonavayron qilding deb zahrini to'kkancha bir hafta achchiqlangan ko'yda ko'ksini zax yerga berib yotdi zuhra ahmad polvonni xonavayron qilmagan taqdirda ham endi uning barcha umidlari barbod bo'lgani muqarrar edi u o'z umrini tikkan maqsadga erisha erisholmay charchagan endi nima qilishini bilmas edi inson bunday paytda tog'day cho'kadi ahmad polvon ham kundan kunga cho'ka boshladi u hamon to'y hashamlarga borib xizmat qilar kurash ham tushaverar edi lekin unda oldingidek hafsala ham kayfiyat ham yo'q edi to'ylarda kelin qanaqa kuyov qanaqa unga baribir ko'chada kimdir aravasiga qo'shilib loyga botib yotaversin ko'pincha qaragisi kelmas edi kurashda ba'zan yiqilib ham qolaverar siniq jilmayib chetga o'tib turaverardi u endi ahmad akaga aylangan edi bunisi mayli bir xonadonda o'n kishidan to'qqiztasi ayol zotidan bo'lsa sekin asta ularning fe'lu atvorini yuqtirmaslik ularga o'xshab ketmaslik dushvor ekan ahmad aka birov bilan gaplashib o'tirib bexosdan sizni qarangu yoki o'lib keting e deb yuborganini o'zi payqab qolib xijolat chekardi u xotiniga qozon tovoq masalasida kuyunib maslahat berar jahli chiqqanda qizchalarni basharang qursin deb koyirdi uyi to'la qiz deb yoru do'stlari uning uyidan birin sirin oyoq tortishgan edi ahmad akaning qizlari ham o'sib ulg'ayib qolishdi kattasini to'y tomosha bilan uzatib ham yubordi ahmad aka ko'proq vaqtini zavodda o'tkazar o'ldirsa ish o'ldirsin deb qattiq ishlar shu bilan o'z os o'zini ovutar edi paxta tozalanayotgan sexga bir kuni uning yoshlikdan qadrdon do'sti fozil negadir hovliqib kirib keldi idoradan e, kelyapman ey suyunchini cho'z dedi u sex shovqinini bosish uchun baqirib nega qanaqa suyunchi deb so'radi ahmad aka parishonlanib e katta qizing malohatmidi a ha malohat yangam hozir telefon qilibdilar ko'zi yoribdi egizak ikkita besh kilodan o'g'il ahmad aka bir lahza qotib qoldi keyin qo'lidagi soatini shart yechib fozilga uzatdi mana jo'ra e qolganiga qarzdorman u sexdan chiqa solib uyiga qarab o'qday uchdi hovlida to'qnash kelgan zuhrani dabdurustdan qo'llarida ko'tarib bag'riga oldi men seni bilmagan ekanman xotin o'lay agar bilmagan ekanman sen bir xalqqa keyinni mo'ljallab ish qilgan ekansan shunaqa qizlarim bor demaysanmi a u endi yana ahmad polvon edi